Assalomu alaykum, aziz yurtdoshlar. Mana Qashqadaryo viloyati Qarshi shahridan pritsepda sotilgan pritseplarimizni, tayyor pritseplarimizni bir обзор qilib o'tamiz. Layklarni bosib, obuna bo'lib, pritsep oluvchilarga tarqatib qo'yamiz. Ramazon aksiyasi, 1 million Ramazon aksiyasi ketyapti. Shundan unumli foydalanib qolinglar, o'rtoqlar. Mana yaxshi oyda, yaxshi kunda 1 million aksiya qo'yib beryapmiz, xudo xohlasa. Undan tashqari farkoplari, elektromontajlar yana bonus qilib beramiz. Aziz yurtdoshlar, bir mostlik, ikki mostlik tayyor pritseplarimiz bor. Murojaat uchun mana telefonlarimiz: 99 577 46 46, 88 528 46 46 nomerlarga murojaat qilaverasizlar. Kimdan kim bir mostlik, ikki mostlik pritseplar olmoqchi bo'lsa, bemalol murojaat qilib, bog'lanib xarid qilishlaringiz mumkin. Ramazon aksiyasidan unumli foydalanib qolinglar, o'rtoqlar. 1 million aksiya ketyapti. Yana undan tashqari farkoplarni, elektromontajlarni bonus qilib beryapmiz. Hozir ishlash jarayonlarini ko'rsatib o'tamiz, o'rtoqlar. Ramalari sakkizlik qalin швеллер dan bo'lyapti. Nimalari qalin буровой turbadan bo'lyapti. Mostlari juda mustahkam qilingan. 10 yil bo'ldi, masalan, pritsep ishlab chiqaradigan bo'lsak, bironta bir hali negativ eshitganimiz yo'q. Shu xalq baraka topib, rahmat aytib, bemalol xizmatimizdan foydalanyaptilar. Kimdan kim bir mostlik, ikki mostlik pritseplar kerak bo'lsa, murojaat qilib, bog'lanib xarid qilishlaringiz mumkin. Adresimizga keladigan bo'lsak, manzilimiz Qashqadaryo viloyati Qarshi shahrida, Yerqo'rg'ondan kelaverishda mashina bozoriga yetmas sakkiz etajli дом ni ro'parasida, mana Avto Skrap servisga kelaverasizlar. Bir mostlik, ikki mostlik tayyor pritseplarimiz ham bor. Заказ asosida ham tayyorlab beraveramiz. Yana, aziz yurtdoshlar, mana 2,5ga 1,5 qalin listdan bo'lgan pritsepimizni endi buni hozir sotdik, xudo xohlasa. 10,5 million sotilib turgan 2,5ga 1,5 pritsepimizni 9,5 million qilib berdik. Undan tashqari elektromontaj, farkoplarni yana bonus qilib berganmiz. Mana shu Nexiaga farkop qo'yyaptilar. Do'stim, pritsep ma'qul bo'ldimi? Qandaysiz, qayerdan keldingiz? Bozordan keldim. YouTubedan ko'rib keldingizmi, qayerdan keldingiz? YouTubedan obuna bo'lib keldim. Oldindan ko'rib turuvdingizmi? Ha, Pritsep ma'qul bo'ldimi? Чётко, zo'r. Boshqalarga ham tavsiya qilasizmi? Ha, Mayli, yaxshi kunlarga ishlating. Ha, rahmat. Mayli, yaxshi kunlarga ishlating. Polvon, zo'rmi pritsep? Mayli. Zo'r ekan, bonus qilyapti. Olinglar shu puldan. Чётко, чётко, pritsep bonus qilyapti. Mayli, barakasini bersin. Mana shu akaga pritsepni qilib berdik. Hozir farkop o'rnatish jarayonlari ketyapti, xudo xohlasa. Farkop nima bo'ldi, Elmurod aka, qo'yilyapti? Mana hozir o'rnatamiz. Juda baquvvat farkoplarda o'rnatib beryapmiz, xudo xohlasa. Ichkarida ham mana ikkita pritsepimiz boshlangan. Qurbon qanday bir mostlik, ikki mostlik pritseplarni bemalol tayyorlari bor yoki заказ asosida ham tayyorlab beraveramiz. Layklarni bosib, obuna bo'lib, pritsep oluvchilarga jo'natib qo'yamiz, o'rtoqlar. Ramazon aksiyasidan unumli foydalanib qolinglar. E'tiborlaringiz uchun rahmat, boy bo'linglar.